Atrofingizda namoz o'qishga qiynalayotganlar bo'lsa, birodarim, bu videoni hoziroq u birodarlarimizga yubor. Oilangizdan birlari bo'lsa, bu videoni ularga yuborganingiz bilan namoz boshlasalar, ularning qilgan namozlari sizga savob keltiradi. Koinotda har narsani bir narsa uchun yaratgan Robbim sizni o'zi uchun yaratdi, namoz uchun yaratdi. Masalan, sizni menga 10 million dollar qarzingiz bor. Aytsamki, birodarim, men juda ham boyman, seni juda ham yaxshi ko'raman. Shanba kuni soat 2 da uyimga kelsang, seni 10 million dollar qarzingni o'chiraman desam, soat 2 da emas, kechasi bilan eshigim tagida bo'lasiz. Siz keldingiz deb qarzingizni o'chirish bilan qolmay, men sizga yana 10 milliard dollar pul hadya qilsam, keyingi uchrashuvni so'raysiz, to'g'rimi? Butun umr minnatdor bo'lasiz. 500 yillik ibodatimiz bir ko'zimizning shukrini ado qilolmaydi. Butun koinotni Alloh biz uchun xizmatkor qildi. Albatta buni badalini Alloh so'raydi. Huzuriga borsangiz butun qarzingizni o'chirgani kabi, yana oxiratda trillionlarni trillionlarga ko'paytiradi.